بسم الله الرحمن الرحيم النحو التطبيقي كتاب دا وقيمس إن وأنا شريك لا راح أخذ أقيات كندك أنا عند شو لرجع داير مثال لنا كرب خمس برنش تطبيق جواب بيرلجان قيد كل جلردن نسخ خلوش حرف لنا تقار وأنا اسمنا وخبر تقار وإيراق جملة لنا ديابته الزجاجة كأنها كوكب دري الزجاجة شيشة خدكي أو durdan bo'lgan bir yulduz kabi deb mana shisha o'xshatilyapti yulduzga ka'anna bu yerda mana harfun nasikh nasikh qiluvchi harf ha uni ismi kavkabun uni xabari ismi zamir muttasil mabni ala sukun sukunga mabni nasb o'rnida turibdi kavkabun uni xabari mana raf holatda turibdi ولكن الله ذو فضل على العالمين لكن الله بتون عالملرگه فضل ایگسی در لكن منه نسخ خلوچه حرف مسابلنده الله اون اسمه منه نسب علامت نسب علامت فتحه ذو فضل خبر رفع علامت رفع علامت منه واو حرف بولیابته چونکی بو سوزمز اسماء الخمسه دن حسابلنده ان الله يحب المحسنين البته الله احسان خلوچلرنی یخش کرد إن حرف ناسخ الله هنا اسمه ناس بالته يحبه جملة فعلية هنا خبر بلده رفع ورنده ترب تدي بيت أمس لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين شاید او سلرچو فتنة در و برار مدت گچه فایده لنش در از گنه فایده لنش خلاص شیر دمن لعله نسخ خلوچه حرف bu tarojjini bildiradi ismini nasb xabarini raf qiladi uni ismi mana zamir muttasil hu zamir muttasil zammaga mabni nasb o'rnida turibdi chunki la'allani ismi fitnatun uni xabari bo'lib raf holatida turibdi raf alomati zamma washhad bi annana muslimun biz musulmon bo'lganligimizga guvoh bo'l bu yerda mana anna annani ismi na zamir muttasil sukunga mabni nasb o'rnida turibdi chunki annani ismi muslimuna xabari raf holati raf alomati vav chunki bu so'zimiz muzakkar to'g'ri ko'plik inna alayna jam'ahu va qur'anahu albatta uni jamlash va uni o'qishlik bizni zimmamizda bu yerda innani ismi jam'ahu bo'ladi kechikib kelayotgan ism hisoblanadi nasb holati nasb alomati fatha علينا جر مجرور شبه جملة بولب إننا خبر بولد رف أرند في محل رف دي بيت أمس وما يدريك لعل الساعة تكون قريبة سينجا نما بلدرد لكي بلدر يبت شايد قيامت يقن بولت قيردن بلسن قيامت بلكي يقن در ديگن معناده بيرد لعل اسم الساعة ناس بولت ناس بولمت فتحة تكون في جملة فيلية رف ورنده تربت لعلنا خبر بولب دي بيت أمس قالت يا ليتني ميتو قبل هذا او ايت قاني ده بندن اول اولب كتسام يا ليتان اسم ني بولده ميتو فيلي جملة ونا خبر بولد الا ان نصر الله قريب اگه بولين كم الله ني نصرتي يقندر بيرده اننا اسم نصرا nasb holati turibdi qoribun uni xabari raf holati turibdi raf alomati zamma yaxrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir ular xuddi yoyilgan chigirtka kabi qabrlardan chiqadilar bu yerda ka'anna harfi nosih hisoblanadi hum ular ka'annani ismi jaradun xabari hum zamir muttasil sukunga mabni fi mahalli نسب اسمو كأنه جرادون انه خبر ولد رف حالت رف علامت زمه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون البته انا وشنده تفكر قلا ديگن فكر يورتا ديگن قوملر وچون آيات بلگلر بار بيرده إن انا اسم لآيات كيچك كليبت منه بولان بولسا لام الابتداء يوكي لام المزحلقا دي بايتلده منه شو سبب لي إن دن أرخيه وتكيت nimaga desak avvalgi darsda o'qigandik ikkita ta'kid yonma yon kelishligi yaxshi emas deb shuning uchun inna ta'kid undan keyin aytmasdan la ayatin keyin aytilyapti chunki lom ham ta'kidda
inna ham lom ham ta'kid bo'lsa yonma-yon kelishlik yaxshi emas ekan. Inna fi zalika ayatin bo'ldi. Fi zalika jar majrur shibh jumla innani xabari raf o'rnida turibdi deb aytamiz. Innalloha indahu ajrun azim, albatta Allohning huzurida ulkan ajr bor. Innani ismi Alloh so'zi nasb holatda nasb alomati fatha indahu shibh jumla bo'lib turib innani xabari fi mahalli raf o'rnida turibdi deb aytamiz. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. إيمان كيلترب صالح عمل لر خلقان لرغة وش خبر بيرغن كي ولرغة أصدادان أنخار لر أخوش جنت بغار بيرد أننا اسم جناتين بولد جناتين نسب حالت تربت نسب علامت منا كسره چونك موانس طورو كوبلين نسب علامت كسره بولد لهم جر مجرور أننا خبره Inna sharra an-nasi zul wajhayni. Albatta insonlarning eng yomoni ikki yuzli bo'lganidir. Ya'ni munofiqlar. Innani ismi sharra mana nasb holatda nasb alomati fatha, o'z muzof, an-nasi muzof ila jar holatda jar alomati kasra. Zu innani xabari raf holatda raf alomati vav, o'z muzof, al-wajhayni muzof ila jar holatda jar alomati ye bo'ladi, chunki bu so'zimiz ikkilik. يا ايها الناس ان منكم منفرين فمن اما الناس فليتجوز فان خلفه الضعيف والكبير وذل حاجتي اي insonlar albatta sizlardan yomon ko'rdiruvchilar bor ya'ni namozni kimki insonlarga imom bo'lsa biroz o't bersin ya'ni yengillik qilib bersin chunki uni orqasida zaif katta yosh katta va hojatmand insonlar bo'ladi, bor namoz o'qiyotgan bo'ladi, ya'ni imomning orqasida. Shu yerda innani ismi munaffirina kechikib kelyapti, nasb holatda nasb alomati ye. Chunki bu so'zimiz muzakkar to'g'ri ko'plik, minkum jar majrur shibh jumla innani xabari bo'lib fi mahalli raf o'rnida turibdi. Fa inna xalfahu ad-da'ifa. Bu yerda mana innani ismi ad-da'if kechikib kelyapti, muakhar deyiladi, kechikib kelyapti. Nasb holati nasb alomati fatha, xalfahu innani xabari shibh jumla fi mahalli raf o'rnida turibdi deymiz. Vaholanki o'zi nasb holati nima desak, zarfi makon bo'lyapti. Keyingi misolimiz yutlabul javob anhu. Keyingi misollarni endi javoblari aytilmagan, tagida yo'q, o'zimiz aytishimiz kerak. Innalloha ladzu fadlin alan nas. Albatta Alloh insonlar ustida fazil egasidir. Innan ismi Alloh so'zi nasb holati nasb alomati fatha. Ladzu uni xabari bo'ladi, man bilam lamul ibtido. Zu xabari raf holati raf alomati vav, chunki bu so'zimiz asmaul xamsadan hisoblanadi. Innaka laminal mursalin, albatta sen payg'ambarlardansan. Innan ismi kazamir muttasil fathaga mabni fi mahalli nasb ismu inna. Laminal degi lam lamul ibtido, minal mursalin jar majrur shibh jumla bo'lib turib, xabaru inna fi mahalli raf deb aytamiz. Wa ma ramayta id ramayta walakinalloha rama. Otgan payting sen otmading, lekin Alloh otdi. Bu yerda lakinalloha, lakinna harfu nasikh, Alloh ismul لكن في منصوب وعلامة نصبه فتحة الفتحة رمى ونفايل جملة فعلية في محل رفع اسم خبر لكن رفع ندبل هذا لكننا خبر بولغان لك أجن إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص البتة الله تعالى هنا يولد خد jips bino kabi bir saf bo'lib jang qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Bu yerda inna harfi nasikh, Alloha uni ismi nasb holatda nasb alomati fatha, yuhibbu jumla fe'liya uni fa'ili bilan birga albatta innani xabari bo'lib fi mahalli raf deb aytamiz. Raf o'rnida turibdi. Ka'annahum degi ka'anna bu ham harfi nasikh hisoblanadi. Hum uni ismi, bunyani uni xabari. لعل الله يحدث بعد ذلك امرا شاید الله undan keyin boshqa bir ishni paydo qilsa لعل حرف ناسخ الله اون اسم نصب holatda يحدث فعل اون فاعل taqdirdagi فاعل jumla fe'liya bo'lib turib fi mahalli raf خبر لعل bo'lad va yatufu alayhim ghilman lahum ka'annahum lu'lu'un maknun ularni ularning g'ulomlari
xizmatkor ishchilari atrofini aylanishadi, ya'ni jannatilarni atrofini xizmatkor yigitlar aylanadi, xuddiki ular berkitilgan lulu marjon kabi bo'lishadi. Bu yerda ka'annahum ka'anna harfi nosih, hum uni ismi, lulun xabari. Innalloha indahu ilmus sa'ati. Allohning huzurida qiyomat ilmi bor. Innani ismi Alloh so'zi bilan nasb holatda ilmus sa'ati degi ilmu so'zi innani xabar bo'lib, mana raf holatda bo'ladi, raf alomati zamma. Bu xabar bo'lmasgan, bu mubtadoi muakhar bo'ladi. O'z muzof, bu muzof ilayhi, indahu uni xabar bo'ladi, xabar muqaddam. Mubtadoi muakhar, xabar muqaddam ismiy jumla bo'lib turib, innani xabar bo'lar ekan. Inna ilayna iyabahum. Albatta, ularni qaytishi bizgadir. Thumma inna alayna hisabahum. So'ngra albatta yana bizning zimmamizda ularni hisob-kitob qilishlik. Iyabahum innani ismi mana nasb holatda, nasb alomati iyaba bo'lib fatha bo'lyapti. Ilayna jar majrur, shibhi jumla, innani xabari raf o'rnida turibdi. Inna alayna hisabahum ham xuddi shunday. Zalika bi anna minhum qissisin va ruhbanan. Uni sababi ularda, ulardan olimlari bor, ularning ichida olimlari bor va rohiblari bor. Bu yerda bi anna degan anna harfi nosih, qissisin uni ismi nasb holati, nasb alomatiya, chunki muzakkar to'g'ri ko'plik, minhum jar majrur, shibhi jumla, annani xabari raf o'rnida turibdi deb aytamiz. Inna robbi la sami'ud du'a. Albatta robbim, albatta duoni eshituvchidir. Inna harfi nosih, robbi uni ismi, la sami'u xabar bo'ladi. Robbi nasb holati turibdi, nasb alomati taqdirdagi fatha. Uni zohir bo'lishligidan yaul mutakallim man qildi deyiladi. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Qachonki uni xuddi tirikdek qimirlayotganini ko'rgach, orqaga qaramasdan qochdi o'girilib. Bu yerda ka'annaha degan ka'anna qismi harfi nosih, ha uni ismi, jannun xabari. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Albatta senga hujralar orqasidan nido qiluvchilarning ko'pchiligi aqli yuritmaydi. Innani ismi alladhina ismi mavsuli bo'ladi, mabni alal fathi fi mahalli nasb, ismu inna. Aktharuhum la ya'qilun jumla bo'lib turib innani xabar bo'ladi va fi mahalli raf, raf o'rnida turibdi deb aytamiz. Qalu inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Ular aytishdi, agar biz g'olib bo'lsak, albatta bizga ajr bor. Inna harfi nosih, la ajran uni ismi, lana jar majrur uni xabari. La ajran orqaga ketib qolgan sababi ikkita ta'kid yonma-yon kelishligi yaxshi emas. Mana ismi nasb holati, nasb alomati fatha, lana jar majrur shibhi jumla fi mahalli raf, chunki xabari inna bo'ladi. Inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Albatta safa va marva Allohning shiorlaridandir. Innani ismi as-safa min sha'airillah jar majrur bo'lib uni xabar bo'ladi. As-safa innani ismi bo'lib nasb holati, nasb alomati taqdirdagi fatha, min sha'airillah jar majrur shibhi jumla fi mahalli raf, chunki innani xabari. Inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri. Albatta Alloh taoloning farishtalari bor. Qanday farishtalar? Ahli zikrlarni, zikr ahlini qidirib yo'llarda aylanib yurishadi. Ana shunday farishtalar bor. Bu yerda innani ismi malaikatan kechib kelayotgan ism hisoblanib, nasb holati, nasb alomati fatha, lillahi jar majrur shibhi jumla fi mahalli raf, chunki xabaru inna bo'ladi. Inna minash shajari shajaratan la yasqutu waraquha wa innaha mathalul muslimi. Albatta daraxtlardan bir daraxt bor. U qanday daraxt? Hech ham bargini tushirmaydi, to'kmaydi. Albatta u musulmonning misolidir. Shu yerda mana inna, innani ismi shajaratan nasb holati, nasb alomati fatha, kechikib kelyapti, lekin minash shajari jar majrur shibhi jumla fi mahalli raf, innani xabar bo'ladi. Va innaha mathalul muslim degi inna ham harfi nosih, ha uni ismi, mathalul muslimi uni xabari. Ha zamiru muttasil sukunga mabni fi mahalli nasb, ismu inna, mathalu innani xabari
Raf holatda raf alomati zamma bo'ladi. O'zi muzof al muslim muzof ilayhi fi mahalli jar. Jar alomati kasra. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.